Assalomu alaykum, hurmatli azizlar, bizning kuzatuvchi obunachilarimiz. Bugun biz Turkman mahallasiga tashrif buyurdik. Bu yerda Farzona oyning 12 yoshlari bilan 12 muchalari bilan tabriklab xursand qilamiz. Opalari, Sabrina opasiga ham ajoyib bo'lgan sovg'alarimiz bor. Ularning barchasi Rossiyadan, dadalari Farux aka va oyalari Dilafruza xonimlardan, bobosi Tochi bobo va Nortosh xonimlardan ajoyib bo'lgan sovg'alar bilan xursand qilamiz. Assalomu alaykum, hurmatli azizlar, qadrdonlar, qadrdonlar. Barchangizni shunday fazli dargohda sog'-salomat diydor qilib turganimizdan nihoyatda xursandmiz. Nomimiz va hurmatli e'tiromlar davramizga Farzona o'yini va Sabrina o'yini taklif qilaman. Qo'llar bo'sh tursa, Gulduroz sarsaklar sadosi olsinlar. Kullaringiz 12 bahorlaringiz muborak bo'lsin. Har doim sog'-salomat bo'lavering. Bugun aynan sizni tabriklash uchun xursand qilishga tashrif buyurganmiz. Atrofda bizga murojaat qildilar. Mehribon dadajoningiz, olislardan Rossiya diyorlaridan Farux akam, qo'lingizdan ajoningiz, Dilafruza opam, sherdan bobojoningiz, Tochi bobo, onajoningiz, Nortosh onamlardan. Aytdilarki, yaqinda bizni nabiramizni tug'ilgan kunlari juda yaxshi kunimiz edilar. Alloh har doim panohida saqlab yursin. Albatta ajoyib sovg'alardan tashrif buyuring deganlar siz uchun birinchi navbatda chiroyli qo'llar olib kelganmiz. Albatta qarsaklar bilan qo'llab tursak topshiramiz. Marhamat, Sabrinaga ham gullar topshiramiz. Rahmat, har doim sog'-salomat bo'linglar. Mana shu gullar kabi har doim chiroyli bo'linglar. Ko'zlaringizda kulgu, tabassum hech qachon qolmasin. Qolaversa, Farzona siz uchun shaxsan ayajoningizda tilla sipochkalari bor ekan. Men onajoningizga iltimos qilardim, chiroyli qilib o'zlari taqib qo'yadilar. Marhamat, Gulduroz tarsaklarni ayamay turamiz albatta. Alloh bergan menga to'rt muchasi sog'. Sardorim o'g'lim, qizim xayrini sog'. Bolasini yelkasi qora. Yoshligim tutdi o'zimni, siz borsizki yoruldim dom bu yuzni. Alloh bergan omonatlarim, onam shodliklari sendan ol qizim. Hayotim yoritgan yorug' yulduzim, yaratganga sanolar bo'lsin. Dadajoningiz, ayajoningiz aytdilar, bobojoningiz, onajoningiz aytdilar. Albatta tabriklasangiz, uni opajonisi Sabrina oy ham boradilar. Uni tug'ilgan kuni bo'lmasa-da, lekin tabriklab qo'yish kerak dedilar. Nimagaki ikkovini birdek ko'ramizlar. Bunisiga savob bersak, albatta opajonisiga ham savob boramiz deganlar. Sizlar uchun yana bir savob bor. Undan oldin Farzona siz uchun ajoyib bo'lgan igrushka tezitchalarni qabul qilib olasiz. Qarsaklarni ayamay turamiz birgalikda. Eng qiziq jarayonga yetib keldik. Sizlar uchun maxsus sovg'a bor. Bobojoningiz nomidan ajoyib bo'lgan Damaslarni kalitini topshiramiz. Gulduroz qarsaklar bilan albatta. Mana shu o'qib turgan ikkita Damas sizlar uchun. Bobojoningiz shaxsan o'zlari tayinlab aytdilar, meni mehribonlarimga yetkazib qo'ying, kalitini berib qo'ying deganlar. Albatta, muborak bo'lsin mana shu damatlar, sovg'alar muborak bo'lsin. Qolaversa yana bir sovg'amiz bor sizlar uchun. Dilajoningizni, ayajoningizni ikki qator turli sifatlari bor, yurak nolalari bor, albatta qabul qilib olasiz yurak nolalarini. Tug'ilgingu bag'rimiz to'ldi, yuzimiz, baxtimiz kuldi, olam birdan charog'on bo'ldi. Jonim qizim, jahonim qizim, o'z tilingda so'zlab tushuntirib, kulgilaring bilan kuldirib, g'amlarimiz ortda qoldirib, baxtlar sochding bironim qizim. Nimalarga tikilib qolding, nega buncha o'ylarga to'lding, kulding, so'ngra qovog'ing solding. Bu dunyoga hayronim qizim, balolardan asrasin degan. Ey bugunim, ey mening ertam, ko'zim nuri, qarog'im erkam, jonim qizim, jahonim qizim,
Albatta qo'llar bo'sh bo'lsa, gildiraz qarsaklar bilan qabul qilib olamiz. Dadajoningizni, ajoningizni, qator do'stlari, yurak nolalari albatta hurmat va ehtirom bilan endi mikrofonni farzonaga sizga bersam. Nimagaki ancha oldindan tayyorlanib kelayotgan ona to'chi bu onajoningiz to'rtishona qolaversa olisda sizni xursand qilishga uringan dadajoningizga, ayajoningizga aytadigan gaplaringiz bo'lsa aytsangiz bo'ladi. Marhamat. Ayam bilan dadamga rahmat. Bobojoningizgachi? Bobojonim, onamjonimga ham rahmat. Rahmat. Sabrinoydan bormayapsiz, aytaman. Marhamat. Hammaga rahmat. Keling, ko'cha bo'yicha ikkovga sizlar. Yo'q. Yo'q, marhamat. Albatta, shunday chiroyli bayram odamlarni davom ettiramiz. Machilarni qo'shib qo'yib berardim. Barchamiz zavralarni to'ldirib raqslarga chiqdik. Marhamat, navbat chiroyli qo'shiqqa va chiroyli raqslarga birgalikda. Rahmat hammaga.